Блин, rosa rahmim kelyapti. Mana stolchani, akalar, kichkinaligini qaranglar, aylanib ketdi. Uni yoniga yana kichkina stulcha olganman. O'tirishimni qaranglar. Odamlar rahmi keladi. O'zimizni milliy shakarob bilan bir xil bo'lgan shakarob oldim, akalar, mana nomini ko'rib olinglar. Juda zo'r narsa, achchiq. O'sha qishloqda kichkinaligimizda bankalarda qo'limizni tiqib non bilan yeyardik-ku, o'sha bilan bir xil narsa. Hozir so'lagim oqyapti, gapiryapman, zo'r. И 1,5 million yildan beri, akalar, o'z qo'llarim bilan ovqat qilmagan edim, mana bugun qildim. Mana bu narsani sizlar ham ko'rdinglarmi? Isqirtakan qo'li. Xullas, tovuqni грудь i, akalar, qovurdim o'zim bugun magazindan olib, undan tashqari mana jigarrang guruch olib, uni ham qaynatib, o'zimcha ovqat qildim. Lekin shunaqa shirin bo'libdi, оливковое масло bilan специя olib qo'shdim. Hozir man so'laklarim oqib, oyoqlarim qaltirab, zo'rg'a turibman bor, mana shu och bo'riga o'xshab. Men bo'riman, bo'ri. O'z qo'llarim bilan qilgan ovqatni tatib ko'ramiz. Bismillah demadi. Tosh otamiz. Bismillah demadi. Voy voy voy.